Marta odamlarda yomon fikrda qilib qo'yyapsan. Sizga borayotgan odamlar o'zi qip qizil jinnilar boryapti. Sizni, otaxon, просто odamlar tushunmayapti. Siz yangi texnologiyasiz. Folbin emassiz, sehrgar emassiz, yo bir kiyik o'tidan bir choy ham qilib berayotganingiz yo'q odamlarga. Dori darmon yo'q, bismillah yo'q, ko't yuvilmagan. Kuf suf qilyapsiz, bilmayman, bunday qilyapsiz. Yaxshi bo'lib ketyapti. Bu texnologiyangizni butun dunyo tushunmayapti hozir. Olimlar ham hayratda. Ibn Sino agar tirik bo'lganda, просто og'zi ochilib qolgan bo'lardi. Bu kim bu? Qayerdan keldi deb. Videoni ko'ramiz. Biz bemorlarga to'g'ri Olloh yo'lida qarayapmiz. Bizni noto'g'ri ko'rsatib yozyapsanlar. Bemorlarga Olloh yo'lida qarayapsizmi? Zo'r. Скидка si bormi? Скидочный kartangizni chiqaring, endi bir ko'raylik bir. Nechi pul olyapsiz endi, bu yer qanchadan tushdi endi? Hey, bobo. Oldi kara. Sanlarga Xudo bor, Xudo xohlasa tomosha qilasan. Sizga ham Xudo bor. Odamlar kirishiga man muhtoj emasman. Reklamaga muhtoj bo'lmasangiz, nima qilasiz u videolaringizni internet tarmog'iga qo'yib? Tanlarda hammangni o'sha noto'g'ri yozib turganlarni Allohga topshirdim masalan. Eshitdilaringmi? Kommentariyada yomon yozmanglar. Allohga topshirib qo'ydi. Erta hammani qiyomatda yaqqasidan ushlaydi. Yangi texnologiya, ehtiyot bo'lasizlar. Через sputnik, через chaqmoq orqali uradi sizlarni.